Bir umr sartarosh bo'lmasam kerak deyardimda. Men boshida sartarosh bo'lgansiz. Ha, boshida sartarosh bo'lganmanda. 20 ta, 25 ta somsa qilinadi. Uning ham bir 12 tasi ortib qoladi. Shunaqa xudo berdi, tushimda ko'rmagan savdolar bo'lganda, tushunyapsizmi? Qo'limga unaqa pul ushlamaganmanda. Eng ko'p sotganingiz bir kunda qancha bo'lgan? Bir kunga 7000 ta somsa sotganmiz. Bir oyda shunchalik butun hamma joy his qilyapti. Nafaqat O'zbekiston. Respublika, o'rta Osiyo. Turistlar hamma joydan keladi. Masalan, qo'limda 113 ta xodim ishlaydi. Eng katta yopgan somsangiz? 10 kilolik. 10 kilolik. Shunday Instagram ochaman. Uni yeng, buni yeng, ko'chirmachilar. Ko'chirmachilar deganman, to'g'ri. O'yinlarni birga bir qilib ko'chiryapti. Mayli, ko'chirsin, men norozi emasman. Faqat kopiya qilib olyapti-da. Men masalan nima qilsam, shuni qilyapti. Rosa xursandman shu insonlar qilganiga. Ha, biz ochilganimizga 2 yil bo'ldi. Uni ochilganiga 30 yildan ziyod bo'ldi.